Assalomu alaykum, qadrli teletomoshabinlar. Andijon IB hafta ichida ko'rsatuvining navbatdagi soni efirda. Bugungi ko'rsatuvimizda ham Andijon viloyati ichki ishlar organlari tomonidan o'tgan bir hafta davomida amalga oshirilayotgan ishlar, jinoyat va hodisalarning batafsil tafsilotlari bilan tanishasiz. Ko'rsatuvning bugungi sonida. Andijonda 10 ming AQSh dollari evaziga o'qishga kiritishni va'da qilgan firibgar qo'lga olindi. Qo'shmachilik va fohishalikni kasb qilib olganlar aniqlandi. 9000 AQSh dollari evaziga gashish giyohvandlik moddasini sotmoqchi bo'lgan 3 nafar shaxs ushlandi. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi tomonidan navbatdagi huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni o'tkazildi. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan reyd tadbirlari o'tkazildi. Ijtimoiy turmushda insonlar o'zaro bir-birlari bilan muomala qilar ekan, ular orasida turli xil munosabatlar o'rnatiladi. Ayrimlar sof, halol yo'l bilan, o'zgalar haqidan qo'rqgan holda bu munosabatni o'rnatsa, ayrimlar insonlarning soddaligi, ishonuvchanligini suiiste'mol qiladi. Bundaylarning ham jamiyatda o'z nomi bor: firibgarlar va tovlamachilar. Galdagi lavhada ana shunday firibgarlik orqali mo'may daromad topishni maqsad qilgan shaxsning qilmishlari haqida so'z boradi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasiga Andijon shahrida yashovchi fuqaro ariza bilan murojaat qilib, o'zining arizasida joriy yilning 25-iyul kuni erkak fuqaro Andijon davlat tibbiyot institutiga o'zining yuqori lavozimlarda ishlovchi tanishlari orqali uning jiyanini o'qishga kiritib qo'yishi mumkinligini aytib, ushbu xarajatlari evaziga 10 ming AQSh dollari miqdordagi pullarni talab qilayotganligini, shu sababli ushbu shaxsga nisbatan qonuniy chora ko'rilishini so'ragan. Mazkur arizaga asosan joriy yilning 27-iyul kuni O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi Jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, Korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish boshqarmasi, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, Jinoyat qidiruv boshqarmasi, Korrupsiya va iqtisodiy jinoyatlarga qarshi kurashish bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon tumanida yashovchi shaxs ariza muallifidan jiyanini yuqori lavozimda ishlovchi tanishlari orqali Andijon davlat tibbiyot institutiga o'qishga kiritib qo'yish evaziga talab qilingan 10 ming AQSh dollari miqdordagi pullarni Andijon shahri hududida olgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ashyoviy dalillar bilan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlarining faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan o'zganing ko'p miqdordagi mulkini aldash va ishonchni suiiste'mol qilish yo'li bilan qo'lga kiritmoqchi bo'lgan fuqaroga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Shu o'rinda fuqarolardan kelgusida mana shunday firibgarlarni domiga tushib qolmasliklari so'rab qolinadi. Bugun jamiyatda sog'lom muhitni shakllantirish maqsadida mutasaddi idoralar tomonidan olib borilayotgan targ'ibot va tashviqot ishlariga qaramasdan oramizda qo'shmachilik kabi jirkanch ishni o'zlariga kasb qilib olganlar afsuski uchrab turibdi. Hozirgi lavhada Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida aniqlangan holat haqida so'z boradi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasiga ko'ra, fohishaxona tashkil etish yoki saqlash, shuningdek, g'arazli yoki boshqa tuban niyatlarda qo'shmachilik qilishga nisbatan jinoiy jazo qo'llaniladi. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy immigratsiyaga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan Andijon shahar hududida o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Andijon shahrida yashovchi ayol fuqaro yashash xonadonida iz bosgan hamda Andijon shahrida yashovchi ayollarni shahvoniy niyatlarda foydalanish maqsadida saqlab, xolis mijozdan oldindan olingan kimyoviy ishlov berilgan 600 ming so'm pullar evaziga mijoz bilan jinsiy aloqa qilish uchun yashash xonadonida sharoit yaratib bergan vaqtda tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Tadbir davomida fuqarodan kimyoviy ishlov berilgan 600 ming so'm pullar dalilli ashyo tariqasida xolislar ishtirokida olindi. Hozirda ushbu holat yuzasidan Andijon shahri bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi huzuridagi tergov bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 131-moddasi 1-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda.
Hozirda insoniyat boshiga turli balolarni solib, oilalarni va jamiyatni tanazzulga olib boradigan illatlardan biri bu giyohvandlikdir. Ushbu illatga qarshi kurashda boshqa huquq-tartibot organlari qatori Andijon viloyati ichki ishlar organlari xodimlari tomonidan ham ayovsiz kurash olib borilmoqda. Hozirgi lahzada giyohvandlik moddalarining oldi sotisi bilan bog'liq yana bir jinoiy holat tafsilotlari bilan tanishasiz. Asr bobosi deb atalayotgan giyohvandlik illati tinch sotuv yashayotgan oilalarni buzadi, bolalarni yetim qiladi, muhtojlik, qashshoqlikda yashashga majbur etadi. Oqibati esa albatta ayanchli yakunlanadi. Shu boisdan ham bugungi kunda ushbu illatning oldini olish hamda unga qarshi kurashish borasida ichki ishlar organlari hamda boshqa huquq-tartibot idoralari tomonidan muayyan ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi jinoyat qidiruv bosh boshqarmasi, Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi hamda boshqa huquqni muhofaza qiluvchi organlari xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan tezkor tadbir davomida 3 nafar erkak fuqarolar Xo'jaobod tumani Shahrixonsoy mahalla fuqarolar yig'ini hududida xolis xaridorga og'irligi 1 kilogramdan ortiqroq bo'lgan gashish giyohvandlik moddasini jami 9000 AQSh dollariga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan qo'lga olindi. Mazkur holat yuzasidan 3 nafar fuqarolarning barchasi jinoyat ishi bo'yicha Jinoyat protsessual kodeksining 221-moddasi tartibida ushlangan. Mazkur holat yuzasidan ko'p miqdordagi giyohvandlik vositalarini sotgan shaxslarga nisbatan Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273-moddasi 5-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari yakuniga ko'ra jinoyat ishi sud muhokamasiga yuborilgan. Joriy yilning 27-iyul kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jinoyat qidiruv boshqarmasi, giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir natijasida Andijon tumanida yashovchi ayol hamda uning sherigi, Andijon shahrida yashovchi yana bir ayol fuqaro birgalikda jami 28 dona Regapen va 12 dona Tropikamid dori vositasini xolis xaridorga 2 million 500 ming so'm pulga sotayotgan vaqtida tadbir ishtirokchilari tomonidan ushlandi. Shuningdek, tadbir davomida Andijon tumanida yashovchi ayol fuqaroning qo'lida bo'lgan sumkasida 68 dona Regapen hamda 6 dona Tropikamid kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari ham borligi aniqlandi. Bundan tashqari joriy yilning 1-avgust kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi giyohvandlik vositalari bilan qonunga xilof ravishda muomala qilishga qarshi kurashish bo'limi xodimlari tomonidan o'tkazilgan yana bir tezkor tadbir davomida Andijon shahri ko'chalarining birida bosh kiyim sotish bilan shug'ullanib kelayotgan Qo'rg'ontepa tumanida yashovchi ayolga tegishli yuk aravasi nazorat tartibida tekshirilganida unda sotish uchun qo'yilgan bosh kiyimlar ostiga yashirib qo'yilgan jami 140 dona Regapen va 10 dona Tropikamid kuchli ta'sir etuvchi dori vositalari borligi aniqlandi. Hozirda yuqorida aytib o'tilgan har ikki holat yuzasidan Andijon shahar bo'yicha ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi tomonidan tergovga qadar surishtiruv ishlari olib borilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2017-yil 14-mart kungi huquqbuzarliklar profilaktikasi va jinoyatchilikka qarshi kurashish tizimini yanada takomillashtirish chora-tadbirlari to'g'risidagi qaroriga asosan haftaning har payshanba kuni Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan boshqa mutasaddi tashkilotlar bilan hamkorlikda viloyatda huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari o'tkazilmoqda. Bu galgi huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbirlari Andijon shahridagi 26ta, Xonobod shahridagi 4ta hamda Shahrixon tumanidagi 6ta jami 36ta mahallalar hududida o'tkazilishi belgilandi. Keng qamrovli o'tkazilayotgan huquqbuzarliklar profilaktikasi kuni tadbiriga viloyat hokimligi, Milliy gvardiya, favqulodda vaziyatlar, sog'liqni saqlash, xalq ta'lim boshqarmalari, hududiy gaz va elektr ta'minoti korxonalari va boshqa mutasaddi idoralardan jami 1022 nafar xodimlar jalb qilindi. Boshqarma boshlig'i o'rinbosarlari tomonidan tadbir o'tkazilishi oldidan xizmat oldi yo'riqnomasi o'tkazilib, amalga oshirilishi lozim bo'lgan vazifalar belgilab olindi. Xonadonlarni qarovsiz qoldirmaslik, kuzatuv kameralari bilan jihozlash, qo'riqlash pultiga ulash bo'yicha o'tkazilgan tushuntirish targ'ibot ishlari natijasida 33ta xonadonlar qo'riqlash pultlariga ulandi. Mahalla hududida joylashgan 426ta ko'ngilochar, savdo va boshqa maishiy xizmat ko'rsatish obyektlarining egalari bilan profilaktik suhbatlar o'tkazildi. Ov quroliga ega bo'lgan 266 nafar shaxslar tekshirilib, qurollarni saqlanishi va ro'yxatdan o'tganligi o'rganildi. Natijada bir nafar shaxs tomonidan ov qurollarini saqlash qoidalarini buzganlik holati aniqlanib, unga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirildi. Joylarda tiq profilaktik tadbirlari o'tkazilib, 9 nafar shaxslardan 9 ta tig'li buyumlar olindi.
Oyla turmuş münasabatlarla doyrasa cancarlaşıyotken 84 nefar şahslar bilan proflaktik supatları utkazıldı. Probasiya hisobida turib mehnatga halol münasabatta bo'lgan mahkumlarni jazosini yengilrog'iga yoki bo'yin tovlab yurgan mahkumlarning jazosini og'irroqga almashtirish bo'yicha 2 sayyor sud majlislari utkazıldı. 6 nefar tuzalish yo'liga o'tgan shaxslar muddatidan oldin jazodan ozod qilinib, 4 nefar nazorat ostidagi shaxslarning jazolari ozodlikdan mahrum qilish jazosiga almashtirildi. Ishsiz aholi qatlamini ishga joylashtirish maqsadida joylarda 4 bo'sh ish o'rinlari mehnat yarmarkalari tashkil etilib, 12 nafar shaxslarning bandligi ta'minlandi. Proflaktik hisobda turgan 360 nafar shaxslar bilan proflaktik ogohlantiruv suhbatlari o'tkazilib, ulardan rasmiy ogohlantirish xatlari olindi. Ma'muriy nazorat ta'siriga tushuvchi 4 nafar shaxslarga nisbatan ma'muriy nazorat o'rnatilib, 57 nafar nazoratdagi shaxslarning sud tomonidan belgilangan cheklovlarga amal qilishlari tekshirildi. Tazyiq va zo'ravonlikka uchragan 22 nafar ayollarga himoya ordenlari berildi. Shuningdek, muqaddam himoya orderi berilgan 35 ta oilalardagi muhrit o'rganildi. Joriy yilning iyul oyida viloyatning Xo'jaobod va Bo'ston tumanlarida sodir etilgan qotillik jinoyatlarining salbiy oqibatlarini aholiga yetkazish bo'yicha 78 ta muhokama yig'ilishlari o'tkazildi. Andijon shahrida yashovchi ijtimoiy ahvoli og'ir bo'lgan 2 ta oilaga oziq-ovqat mahsulotlari tarqatildi. Yana 2 ta oilaga saxovat va ko'mak jamg'armasi hisobidan moddiy ko'mak berilishi ta'minlandi. Bu boradagi tashkiliy tadbirlar davom ettirilmoqda. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan yo'llarda turli xil ko'ngilsiz hamda baxtsiz hodisalarni oldini olishga qaratilgan reyd tadbirlari o'tkazilmoqda. Hozirgi lavhada reyd jarayonlari to'g'risida so'z boradi. Andijon viloyat ichki ishlar boshqarmasi jamoat xavfsizligi xizmati yo'l harakat xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan viloyat hududida jinoyatchilik va huquqbuzarliklarni barvaqt oldini olish, yo'l transport hodisalari va ularda jabrlanganlar sonini keskin kamaytirish, yo'llarda harakatlanish madaniyatini oshirish maqsadida tushuntirish, targ'ibot, tashviqot ishlari bilan bir qatorda reyd tadbirlari o'tkazildi. Bo'lib o'tgan reyd davomida 62 tadan ziyod umumiy qoidabuzarliklar aniqlandi. Shundan 10 ta holatda svetoforning ishorasiga amal qilmaslik, 2 ta holatda inspektorning qonuniy talabiga bo'ysunmaslik, 21 ta hujjatsiz avtomobil boshqarish kabi holatlar aniqlandi. Shuningdek, yo'lning qatnov qismida telefondan foydalangan va yo'llarni belgilanmagan joylarda kesib o'tgan fuqarolar bilan ham profilaktik suhbatlar olib borildi. 83 ta qarzdorlik aniqlandi. Belgilangan muddatdan o'tib ketgan va vaqtida jarimani to'lamasdan kelgan haydovchilar aniqlandi. Avtomashinalar vaqtincha jarima maydoniga joylashtirildi. O'tkazilgan reyd tadbirlari davomida yo'l transport hodisalarini keltirib chiqaruvchi asosiy omillardan bo'lgan qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni aniqlashga alohida e'tibor qaratildi. Masalan, Equinox rusumli 60A721RA davlat raqam belgili avtomashina haydovchisi svetoforning taqiqlovchi ishorasiga amal qilmasdan harakatlanib, 3 nafar yo'l patrul xizmati inspektorlarining to'xtash ishorasiga amal qilmasdan harakatlangan. Olib borilgan tezkor tadbirlar davomida avtomashina to'xtatilgan. Buni qarangki, yo'l patrul xizmati inspektorlardan qochishga uringan bu haydovchida 2022 yilning o'tgan 7 oyi davomida 8 marotaba qo'pol turdagi qoidabuzarliklarni sodir etganligi aniqlandi. Hozirda mazkur avtomobil tegishli tartibda jarima maydoniga joylashtirilgan. Equinox rusumli 60A721RA davlat raqam belgili avtomashina 2022 yil 2-avgust kuni Andijon shahar Yangi bozor hududida piyodalar o'tish joyidan o'tayotgan piyodalarga yo'l bermaganligi sababli yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan to'xtash ishorasi berilgan. Haydovchi inspektorning qonuniy talabini bajarmagan holda to'xtamasdan harakatini davom ettirgan. Keyingi chorrahadagi 3 nafar inspektorlarga ham bu bo'ysunmasdan harakatlangan. Keyinchalik to'xtatib aniqlanish davomida haydovchiga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 194 moddasiga binoan ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik jarima maydoniga joylashtirilgan. Shuningdek, ijtimoiy tarmoqlarda Andijon shahri ko'chalarining birida qarama-qarshi yo'nalishda harakatlanib, qoidabuzarlik sodir etgan haydovchi ham reyd davomida tegishli tartibda ushlandi. Ushbu haydovchiga nisbatan ham tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomobil vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirildi. Video olingan paytda men roddomga shoshilayotgandim. O'g'lim tug'ildi, birinchi farzandim. Shuning uchun uydagilar kuttirib qo'ymaydi degan maqsadda tez yurib roddom ko'chasiga kirib ketmoqchi edim. Svetofor yonib qoldi, ulgurmadim. Bitam tashidagi shopirlarga anaqa qiyinchilik tug'dirib qo'ygan bo'lsam, shopirlardan uzr so'rayman. Ko'rib turganingizdek, reyd tadbirlari davomida bir qancha umumiy qoidabuzarliklar aniqlandi. Shu o'rinda fuqarolarimiz va haydovchilardan belgilangan qoidalarga amal qilishlarini va yo'llarda ehtiyotkorlik bilan harakatlanishlarini so'rab qolamiz. Bu kabi reyd tadbirlari viloyatimiz bo'ylab davom etmoqda.
Andijon IIB hafta ichida ko'rsatuvining navbatdagi soni orqali sizning e'tiboringizga havola qilmoqchi bo'lganlarimiz hozircha shulardan iborat edi. Namoyish etilayotgan jinoyat va hodisalar, profilaktik tadbirlar tafsilotlaridan ko'zlangan asosiy maqsad fuqarolarni hushyorlik va ogohlikka chaqirish hamda atrofimizda ro'y berayotgan holatlarga bee'tibor munosabatda bo'lmaslikka chorlashdir. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.